Bugün o'qituvchilar va murabbiylar kuniga bag'ishlangan boks sport turimiz bo'yicha final janglarimizni boshlayapmiz. Birinchi juftlik ringga taklif qilinadi. Abbosov Bo'sayev, Ibrohimov Telmon taklif qilinadi. 29 kilogrammdagi bokschilar. Ringda referi. Xalqaro toifadagi sport ustasi Asadbek Yunusov. Ringda referi. Yon hakamlar. Bo'sinbekka Ibrohimov Telmon. Ringga, ringga sudya. Yuzi. Yaxshi tushkunay. Ringga sudya Yunusov Asadulla. Respublika tomonidan aka bitta qatta chap qo'yildi. Красавчик! Супер, супер, эй! Молодец, Яна!
Yana. Молодец, зор. Зоровец. Шла. Зор, Yana. Зор. Сон. Сон. Зор, Yana. Сон, Yana. Ур. Молодец, зор. Шла. Tursun Sabırjonov, Andijon, Ravshanbekov, Chimyon. Bu ikinci juftligimiz. Keldilar. Menga qarab olmadingiz aka. Hakamlarning qarori bilan